Şu yılning 19 sentyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda davlat raqami belgisisiz qora rangli VAZ-2108 rusumli transport vositasi va yo'l patrul xizmati xodimining patrul xizmat transport vositalari harakatlanganligi aks etgan videolavha tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida 2022 yil 19 sentyabr kuni ertalab soat 7:35larda Samarqand tumani Usmon Samiyev ko'chasida harakatlanib kelayotgan VAZ-2108 rusumli davlat raqami belgisiz qora rangli transport vositasi yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan to'xtash ishorasi berilganda haydovchi bunga itoat etmasdan harakatni davom ettirgan. Trekker rusumli patrul transport vositasi yordamida ushlash choralari ko'rilib, transport vositasi to'xtatilib ko'zdan kechirildi. Ayon bo'ldiki, avtomashina vositasini qayd etuvchi me'yoriy hujjatlar yo'q. Shuningdek, transportning davlat raqam belgilarini o'z boshimchalik bilan yechib yurganligi, oyna tuslarini ruxsatnomasiz qoraytirganligi, Nexia 2 rusumli transport vositasiga tegishli bo'lgan dvigatel va turbo kompressor o'rnatib olganligi, ovoz so'ndirgich qismiga ham o'zgartirish kiritganligi hamda yo'l patrul xizmati xodimining qonuniy talabiga bo'ysunmaganligi sababli sodir etgan qoida buzarliklari yuzasidan haydovchiga nisbatan qonuniy tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Transport vositasi esa vaqtinchalik saqlash jarima maydonchasiga joylashtirildi. 2022 yil 19 sentyabr kuni ertalab tongda soat 07:35lar atrofida Samarqand tumani Usmon Saviyev ko'chasida harakatlanib kelayotgan VAZ-2108 rusumli transport vositasi yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan to'xtatilganda haydovchi yo'l patrul xizmati xodimining qonuniy talabiga bo'ysunmasdan harakatni davom ettirgan. Transport vositasini ushlash choralari ko'rilib, transport vositasi to'xtatilib, haydovchidan hujjatlari so'ralib, transport vositasini ko'zdan kechirish davomida haydovchi transport vositasini o'z boshimchalik bilan oldi va orqa davlat raqam belgilarini yechib olib, transport vositasini qayta jihozlab hamda oyna tuslarini ruxsatnomasiz qoraytirib yurganligi hamda yo'l patrul xizmati xodimining qonuniy talabiga bo'ysunmasdan harakatlanib yurganligi aniqlangan. Ushbu holat bo'yicha haydovchiga nisbatan qonunda belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtinchalik saqlash jarima maydonchasiga olib borib qo'yilgan. Haydovchi jamoat joyida yurish-turish qoidalarini buzganligi sababli profilaktika inspektori tomonidan hujjatlar rasmiylashtirilib, Samarqand tumani jinoyat ishlari bo'yicha sudiga taqdim etilgan. Hurmatli haydovchi, nima sababdan transport vositangizni qayta jihozlab, yo'l patrul xizmati xodimining qonuniy talabiga bo'ysunmasdan bu holatda boshqardingiz? Transport vositasiga qiziqardim. Bu holat boshqa qaytarilmaydi. Qolgan narsaga ham tasvir qilmayman. Nima xulosa qildingiz o'zingizga? O'sha qaytarilmaydi, o'zim uchun xulosa qilib bo'ldim. Profilaktika inspektori tomonidan hujjatlar rasmiylashtirilib, Samarqand tumani sudiga taqdim etildi. Sud qaroriga ko'ra, haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi bilan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi qo'llanildi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi hamda 194-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etganlikda aybdor deb topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi bilan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasiga asosan 1-qismiga asosan bazaviy hisoblash miqdorini 2 barobar miqdorda, ya'ni 600 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 34-moddasiga asosan uzil kesib 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Nima qildingiz, bo'ysunmay? Qo'rqib qochib ketdim. Belgilangan yo'l harakati qoidalariga rioya qilish shart va zarurligini unutmang.